Geylar uchun. Yuring, yuring, yuring. Bo'ladi, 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 bo'ladi. Sal orqaroq olib qo'ying. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nima gap? Passivmisiz, aktivmisiz? Nima deganingiz u? Ha, bu geylarni парковка si bu yer. Mana qayerga yozib qo'yibdi. Ha, mana gey, parking gey deb yozilgan. Aka, uzr. Yo'q, уже to'xtang. Ha, bir minut. Shodiyor Obidov, qarab oling. Keldingizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz ham ro'yxatga qo'shildingizmi? Qanaqa ro'yxat, aka? Propiskadan joy egalladingiz, ko'rmayapsizmi? Yopishtirib qo'yganmiz. Xullas, Men buni ko'rman, Yo'q. orasiga boshqa joyga olib qo'yaman. Ya boshqa joyga emas, уже iloji yo'q. Tanish bilishchiliklar o'tmayapti, aka. Bizadan xafa bo'lmang. Toshkent degan o'zimizni gruppamiz bor. Toshkent Просто temaga так qo'shadi. sizni rasmga olib turib tashlab qo'yishim kerak. Hozir sizni Toshkent temaga qo'shamiz. O'sha yerda sizni rasmingizni qo'yib qo'yamizda, narxingizni yozib qo'yamiz, bo'ldi. Yo'q, Shu bilan hal bo'lib ketadi. Yo'q, kerak emas. Shu bilan hal bo'lib ketadi. Men o'zim ham hayron bo'lib gapni. Shuning uchun mashina qo'ymaganga men qo'ymayman-da. Xohlasanglar olib qo'yaman bir chekkaga mashinani. Yo'q, boshlig'i bo'ladi Shodiyor Obidov, shu полный shunaqa temalarni o'zlari ro'yxatga oladi. Bilganimda men bu yoqqa Passivmi, qo'ymasman. aktivmi? Nima u passivmi? O'sha aktivmi? geylarni o'zini ikki xil turi bor. E, atay siz ham o'zingiz ham tortib tortib ketadi, to'g'rimi? Ozgina Nima o'xshavyapti. deyapsiz, aka? Misol, men qarang, fohishaga fohishasan deb bo'lmaydi-yu. Nima qiladigan bo'ldik, aka? Ko'cha ko'yda yurishimiz bor. Bir marta uzr akalar, geylarni парковка siga boshqa qo'ymayman deb bersangiz bo'ldi. Bo'lmasa, bo'lmasa rostdan shunday temaga chiqarib yuboramiz. Hozir olib qo'yaman mashinani. Bir bitta she'r aytib bering. Boshliqqa ham yoqadi, sizga o'sha yoqadigani. Давай, давай, давай. Shu bilan qo'yib yuborasiz. Qo'yib yuboramiz, qo'yib yuboramiz. Baland ekan archamiz, yonib ketdi barchamiz. Ya'ni bo'ldi. E, ustidan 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 kuldi. Lekin hozir oxirgi yo'limiz yo Toshkent temaga chiqasiz, yo bo'lmasa uzr so'raysiz. Bo'ldi, Boshqa uzr. variant yo'q. Yo, qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib, chiroyli so'rang. Bo'ldi, uzr, boshqa geylar парковка siga qo'ymayman, bilmovdim-da men.